Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, birodarlarim, insonlarim, sizga o'qib beradigan she'rimiz chiroyli. Xalq ichida saxiy boylar ko'payyapti. XXI asrning davra she'ri. Boy bo'lsang ham hovliqmay, yurishlaring chiroyli. Hunaringda toliqmay, turishlaring chiroyli. Allohimiz dil tilda ish boshlashing bismilloh, tahoratli boshlangan yumushlaring chiroyli. Ishsizga ishlar topib, yaxshi ishla deb unga tajribangni o'rgatib qo'yishlaring chiroyli. Nogiron yesirlarni o'pib, quchib, erkalab, xabar olib holidan suyishlaring chiroyli. Avval kamchillar uchun berding duru gavharni, so'ng o'zimga deb taqqan kumushlaring chiroyli. O'zingni ham el yurtni kunchagi bo'lyapsan, shundan Allohim bergan turmushlaring chiroyli. Xolis himmat hurmating tillarda taralyapti, sevinchingni bildirib kulishlaring chiroyli. Yetti o'lchab bir kesishning hikmatida o'ylaring, ustozlaringday buyuk es-hushlaring chiroyli. Aylangan fasllarning ko'pini ko'rib qo'yding, bahor, yoz, xazon baxti, oq qishlaring chiroyli. Namozda qayyum bo'lding, qoldirmading birini, ko'rganing Rasululloh, xush tushlaring chiroyli. Senga muhabbat bog'lab malika she'r bitadur, sendan elga qolayotgan nur pushtlaring chiroyli. Mashaalloh, mashaalloh, yo Alloh, sendan elga qolayotgan nur pushtlaring chiroyli. La ilaha illalloh.